Assalomu alaykum, Centrum Holidays tur firmasining ashaddiy obunachilari. Barchangizga xayrli kun tilagan holda, do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Mustaqillik ko'chasi, rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays'damiz. Hurmatli obunachilar, bugungi video syomkamizda siz obunachilarimizga dekabr oyigacha juda ham katta chegirma e'lon qilingan. Batafsil video davomida siz obunachilarimizga yetkazishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib, Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan yaqinlariga videoni yuborib qo'yishni unutmanglar, azizlar. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni Nizomiddin hoji akamiz bilan birgalikda davom ettiramiz. Hoji aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum. Charchamayapsizmi ishlar Rahmat, bilan? Xudoga shukur. Hoji aka, hozirgi kunda juda ham katta chegirma e'lon qildi dedingiz. Mana shu chegirmamiz qaysi sanalarga dekabr oyiga amal qiladi va qachon va qayerdan reyslarimiz bor? Shular haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli Centrum Holidays ashaddiy obunachilari, vatandoshlar. Xo'p, bizda hozirgi kunda 17 dekabrdan 21 dekabrgacha Farg'ona, Namangan hamda Toshkent xalqaro aeroportlaridan прямой Madina, Jidda reyslarida aksiyani e'lon qilamiz. Xudo xohlasa, mana shu videoni oxirigacha kuzatib borsalaring, video mobaynida narxlarni ham aytib o'tib ketamiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, agarda siz ham ota-onangiz va oila a'zolaringiz bilan birgalikda Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, joylarini bron qilishlaring mumkin, azizlar. Xo'p, hoji aka, endi bitta narsa, chegirmamizni video boshidan aytib o'tib ketsak va гостиница oraliq masofalar barchasini bir boshdan aytib o'tib ketsangiz. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Bizda hozir chegirmamiz 920 dollardan qilib beramiz, agar vizalaring bo'lsa. Xo'p, vizalaring bo'lmasa, 1020 dollardan Farg'ona, Namangan, Toshkent aeroportlaridan прямой uchadigan Madina, Jidda reyslarimizga 21 dekabrgacha bu narximiz Amal qiladi. Amal qiladi, albatta. Xudo xohlasa. Xo'p, гостиница oraliq masofalarimiz, shart sharoitlarimiz haqida ham ma'lumot bersangiz. Xo'p, safarimiz 14 kunlik bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makkada bo'ladi. Madinadagi гостиница larimiz oraliq masofasi 150-200 metrda bo'ladi. Xo'p, Makkada esa 1,5-2 kilometrda bo'ladi гостиница larimiz oraliq masofasi. 24 soat 5 mahal namozga avtobus xizmatlarimiz ham bor. Xudo xohlasa. Xo'p, hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, agarda siz ham yaxshi niyat qilib yurgan bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqing va joylarni bron qiling, azizlar. Bunaqa imkoniyat har doim ham bo'lavermaydi. Bu faqatgina siz obunachilarimiz uchun maxsus video syomka bo'lyapti, do'stlar. Xo'p, hoji aka, endi bitta narsa, to'lovimizni aytdik, to'lov usullarini ham bir aytib o'tib ketsangiz. Qanday to'lovlarni amalga oshirib, sizlarga joylarni bron qilishlari mumkin? Xo'p, bu to'lovlarimiz, bu raqamlarimiz 12 ta viloyatga bemalol e'lon qilaveramiz. Quyidagi raqamlarga, pastdagi raqamlarga bizga aloqaga chiqsalaring, WhatsApp yoki Telegram orqali загран pasportlarni tashlab berasizlar. Biz sizlarga mana bunday Centrum Holidays'da bank счёт raqamlarini tashlab beramiz. Личка laringga bemalol o'zlaringga eng yaqin bo'lgan bank filiallariga borib, to'lovlarni amalga oshirib, kvitansiya deydi, cheklarni bizga tashlab bersalar, o'sha aytilgan joylaring bron hisobida o'taveradi. Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, mana o'zlaring eshitdilaring, to'liq ma'lumotlarni oldilaring degan umiddaman. Agarda videoda xato va kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, azizlar. Hoji aka, sizga ham rahmat deymiz. Mana shunday ma'lumotlar, chegirmali narxlar ko'proq bo'lib tursin. Xudo xohlasa, ziyoratchilarimiz tomonidan beriladigan duolar hammasi bizga ham nasib qilsin deb qolamiz, Albatta. xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'ling, azizlar. Hoji aka, rahmat Rahmat, sizga ham. sog' bo'linglar. Bo'ling. Xo'p.